δουλέψαμε όλο. Μία τα είκαμε, σμάτσο. Λίγο δε κούρνα, τα κάμ γενναλί και μπορ. Ουγλόν φακάτ ουίνεπ. Α, λεμρό. Χάι σε περνόλεσα. Çelagara sayam kızıqamız. Çıroğlu günle borasam. Nartlara kımmat. Kaysa oğla? Mana bilatçı. Kanı kaysa birini kurset etsin. Kursatçı. Şu yoktu mu sanki? Hozir 246 rublga. Buni o'stiramiz xudo xolisa uyda. Ha, o'stiramiz o'g'li. Mana bu chalani chiroyli degani qara. Mas oğlum, diyem bu. Şimdi akar burada. Çıroğlu bir çağırıyor. Evet, kombiyerdeki kursu. Gülümlerin karayım. Aa, kalın. De. Ne var oğlum içinde? İşte mi? Narkı yazılgen mi? Kursat qaysi biridan? Yana zefir surepsan ku. Qancha berdim baribir yemaysan uyda yotadi. Sanga prosta chiroyli ko'rinibdi-da. Lekin aslida yegin kelmaydi. Bitta tishlab ko'rasan sanga keyin yana yoqmay qoladi o'g'lim. Yur nonoleli. Agar sizda biznes ochishga qiziqish yuqori bo'lsa va qo'shimcha daromad topish niyatida yurgan bo'lsangiz, sizga bir ajoyib kanalni tavsiya qilishim mumkin. Bu kanalda siz non ishlab chiqarish, mini restoran biznesi, Telegram tarmog'ida savdo qilish, oyiga 7.5 million sof daromad, tovuq biznesi, 100 dollar bilan biznes boshlash kabi va boshqa ko'plab foydali videolarni ko'rib chiqish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Ushbu video ostida kanalga o'tish darchasini qoldiraman. Vazmi alim ozabim olsa. Da. Alim, budesh qilib, da? Ну-ка, возьми. Ну-ка. Что это? Это, как правильно говорят, яйцо дракона. Это яйцо дракона, я вам дам. Это яйцо. Ну-ка, посмотрим. Камин, да, вообще-то? Да. Ну, мы с вами на тортик келепса, а? Yiqiladi, yiqiladi, asta bolajon. Nima bu? Narsalar sotib oldingmi? A? Endi kassaga boramizmi? Davay. Manga ko'rsatmasdan savolding. Ha, ko'rsatchi. Qachon olding buni? Asta savolding. Bu yerga qo'y endi kassaga qo'y hammasini.
qolganlarini ham olib kelib qo'y narsalarni. Aravachani oldingga tortib o'g'lim. Senga karta beraman, o'zing to'laysan. Ma'limro. Karta. O'zing to'laysan, a? Choy, вот сюда. Вот сюда прикладываем, вот сюда. Alimro, senga yoqdimi o'sha? A? Oldin 3 kun paytda? Yo'q. Ha, yana uchirdim. Yo'q, vertolyot bor, o'g'lim o'shani uchiradi, a? Ketdi Alimro. Ochalasanmi konfetchani? Ochalmaysanmi? Uyda o'rgataman, yur. Qanday qilib ochish kerakligini, o'g'lim? Shundaymi? Ko'chaga quyosh chiqibdimi? Ura! Qara, bog'lab ketibdi egasi. Endami o'tiribdi, oldiga bormaysanmi? Chalaga nom beribdi Alimro. Qaysi biri qizil aka? Qizil emas bu, malla, malla. Oho, buni qarab, buni qara non yeyishini bilan. Non yaxshi ko'rar ekan bizga o'xshab. Qushchala. Uchirvardingiz buvasi, qo'rqib ketdi hammasi. Qani yana kesinchi? Mana qo'limdagi nonni beradi endi. Siz berasizmi? Bering, men beraman. Maydalab berish kerak faqat, men. Ber o'g'lim. Sindirva. Shuncha qush yig'ildi. Alimron bersin, qushchalarga non bersin. Otma, ula qo'rqib qochib ketibdi. Mana buvasi ham beribdi, buvasi. O'zi ham yebdi. Qushlarga ham beribdi. Ura! Bo'ldi, hammasi qochib ketdi, yuringlar uyga. Safimizga yangi qo'shilayotgan insonlarga albatta qanday kanalga a'zo bo'layotganlarini ko'rsatib o'tishim kerak deb hisoblayman. Avvalo kanal dizayniga e'tiboringizni qaratsam, unga juda ham yoqimli va ko'zni charchatmaydigan yumshoq ranglarda jilo berdim. Ushbu kanaldagi videolarni ham juda katta ishtiyoq bilan siz azizlarim e'tibori uchun tayyorlayman. Hali ko'rib ulgurmagan bo'lsangiz, Moskvada kichik biznes ochishga erishganim haqidagi va boshqa ajoyib videolarni albatta tomosha qiling. Hozircha kanalimizda 4 dona video bo'lishiga qaramasdan 30 dan ortiq inson ushbu kanalga a'zo bo'lib ulgurgani va 1000 dan ortiq inson uni tomosha qilgani meni quvontiradi. Tanlovingiz juda to'g'ri, sizga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Bu kanalda o'z hayotimdan lavhalar, xursandchiligim va ichki kechinmalarim, tajribalarimni siz bilan o'rtoqlashib boraman. Qiziqishlarim she'r yozish, rasm chizish, kitoblar o'qish, psixologiya, kosmetologiya, sayohatlar. Maqsadlarim ko'p va ular hozircha sir. Bu haqida alohida videolar bo'ladi. Yaxshi ko'raman bolalarni va ular bilan tez til topishaman. Hurmat qilaman sog'lom fikrli rostgo'y insonlarni. Hozirda ishlayman Moskvada. Millatim o'zbek va bundan faxrlanaman. Videolar ruhlantiruvchi, biznes bilan bog'liq insonlarning har tomonlama rivojlanishi, hayot darajasining o'sishi, muvaffaqiyatga erishgan insonlar tavsiyalari haqida bo'ladi. Bu aynan siz izlagan kanal, to'g'rimi? Unda albatta obuna bo'ling.
Shu biz uyimizmi? Kirmaymizmi uyga? Qachon kiramiz? Nima go'g'lim, o'skirilik qo'rqimiz ochqoldi.